juda ko'p oliy ta'lim muassasalari talabalarning bandligiga bu darajada e'tibor bermas edi chunki faqat bitiruvchilarning bandligi bilan bitiruvchilarni ish bilan ta'minlanish darajasi bilan shug'ullanardi oliy ta'lim muassasalari lekin birinchi ikkinchi uchinchi kurslarning ish bilan ta'minlanishi ularni qo'shimcha daromad topishi va o'zining ijtimoiy holatini yaxshilashiga hech kim e'tibor bermasdi yig'ilishdan keyin nafaqat u 2-chi, 3-chi kurslar o'ziga qo'shimcha daromad topish ish bilan ta'minlanish hattoki 2-chi kursdan boshlab o'zining mutaxassisligi bo'yicha ishlash uchun ham imkoniyat berilishi aytib o'tildi bu juda katta o'zgarishlarga gə olib keladi chunki hali diplomini olmasdan turib lekin u o'zini mutaxassis bo'yicha ishlashi mumkin bo'ladigan bo'ldi yig'ilishda aytilgan topshiriqlarni ijrosi bo'yicha har bir oliy ta'lim muassasasi hozir o'zini chora tadbirlarini ishlab chiqib yo'l xaritalarini tuzib ishlar olib borilyapti shu jumladan andijon davlat universiteti ham ushbu yig'ilishdan kelib chiqib o'zini yo'l xaritasini tuzib oldi va shu bo'yicha ishlarni boshlab yubordi birinchi navbatda Anjon davlat universitetining o'zidagi mavjud bo'lgan vakant joylar hisoblab chiqildi va u yerda oliy ma'lumot talab qilinmaydigan lavozimlarda e, talabalarni nechtasini ishga olishimiz mumkinligini biz hozir monitoringni o'tkazdik va hozir bugungi kunda o'ndan ortiq e, vakant joyga biz bakalavrlarni ishga oldik e, qisman magistrlarni ham bundan tashqari har bir oliy ta'lim muassasasi o'zining hududida joylashgan yoki hududiga yaqin bo'lgan joylarda joylashgan har xil oshxona kafe va boshqa xizmat obyektlarini aniqlab ularni rahbarlari bilan kelishib ish joylarini aniqlab o'sha yerga talabalarni demak ishga joylashtirish masalalari e, ko'rilgan biz ham xuddi mana shunday ishni e, amalga oshirdik va <coughs> bugungi hisob kitoblarga qaraganda uch yuzdan ortiq talabalarimiz hozir bemalol mana shu atrofdagi xizmat ko'rsatish obyektlarida ishlashi mumkinligi aniqlandi va bir qismi hozir ishga joylandi undan tashqari mana shu oliy ta'lim muassasasining atrofida unga yaqin bo'lgan hududlarda ishlab chiqarish korxonalari e, zavodlar fabrikalar e, sexlar hisob kitobga olinib ular ham monitoring qilinib bo'sh ish joylariga talabalarni joylashtirish masalasi ko'tarilgan bunday yo'l bilan ham hozir biz yuztadan ortiq talabani ishga joylashtirishimiz mumkin bo'ldi chunki eng e, yaqin e, mas'uliyati cheklangan jamiyat e, tekstil plyus e, degani e, universitetni yonida bo'ladi shu yerning o'ziga yetmishta qizimizni demak o'sha bosh bo'sh ish o'rinlariga joylashtirish imkoniyati mavjud ekan hozir ro'yxatlar qilindi va ishga olish e, jarayoni hozir ketyapti undan tashqari o'quv kurslari tashkil qilib to'garaklar tashkil qilib va bu to'garaklarni o'quv kurslarni rahbarligiga o'sha o'zimizni iqtidorli talabalarni qo'yib ularga maosh to'lab o'sha universitetni hisobidan biz e, yana qirqta ellikta talabani ish bilan ta'minlashimiz hozir ma'lum bo'lib qoldi yaqin kunlar ichida bu ishlar o'zini samarasini beradi va talabalarga ota onalarga juda katta moddiy ko'mak bo'ladi